Oldu oldu ben. Aka neç pul yap oldu bari aka? 42'ye çiçek ya. 42'ye. Yılı neçti? 11 aka. 11. Ya oldu meşet de hali. 2011 yıl 42'ye 4200 yıkan aka. Baraka buldu hozir. %30 ming yurgan. Qismga chiroyli chokki video bo'ldi. Sparklar bo'ldi. Videoni o'tkazib yubormaysizlar. Videoni ko'rib like bosing. Obuna bo'lmaganlar video bo'ldi. Sog' bo'linglar. Yil ishlab chiqarilgan Sparkimizni ko'rib turibsizlar do'stlar, Andijon mashina bozoridan. Endi xo'p, balonlari yumshoq qo'yilgan holati. Kiraska qanaqa aka, tozami? Toza. Qancha yurdi? 59 ming yurgan. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holati do'stlar, akkumulyator yaxshi holatda, mashina yangi. Xo'p, gaz balon bor. Kondisioner. Kiraska toza deyishdi. Nechinchi pozitsiya? 2 mi bu? İkinci pozitsiya. 2 euro. 4-chi pakelini gaz. Hop, poliklari bor, sedinalar zavodskoy. Magnitofonlar zavodskoy holatda. Ichlari zavodskoy holatda turibdi. Gap yo'q. Arqa ochilaveradi o'zi. Mustang, Mustang. Bo'ldi aka, qo'yamiz hozir. Xo'p. Xo'p, 4-chi pakelini gaz. Zapaskidan kerak balon kirish turibdi. Ha, qava olmaymi? Bo'ldi. Bo'ldi uta. Aka narxi nechi pul? 7000 dan chapcha tushib beramiz. 7000 kami bor. Birinchi bozora? Ha, dokument o'zimizda. O'zida generalni beriladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 90. 90lik? 205. 205. 3017. 3017. Variantga? Yo'q. Faqat naqqa. Bo'ldi. Bermaganingiz bo'lgandir? Yo'q. Endi olib chiqdinglar. Bozoringiz bersin aka. 2014 yılda ishlab chiqarilgan qorada endi bu. Qora rangdagisi 3-chi pozitsiyam bu. Birda 4 qilingan. Birda 4 qilingan. 1 yevro. Ha, 1 yevro edi. 4 qilingani. Xo'p. Kiraska qanaqa? Kiraska toza aka. Kiraskalari toza. Generalni beriladi, ha? Beriladi aka. Beriladi. Balonlari yaxshi. Motor holatiga keladigan bo'lsak, qancha yuribdi bu? 144 ming yurgan. Pultlari bor. Motor ochilmagan. Xo'p, gaz balon 65 talik. Xo'p, kondisioner yo'q ekan, bormi? Ishlab kondisionerlar. Eshik holati lilolim polik, sidinalar chekhol bar. Rulla o'rnatilibdi. Tuynik qilingan, gap yo'q. Mexanika korobka. Bozorimizda foizli vojib bozor kanalda. Siz kanalga a'zo bo'ling. Mana bu ko'rsatdik. Mers to'plab o'rnatilibdi. Shohlari bor. Oltoqchini amalga oshirayotgan. Gaz balon Pioner kolonkalar o'rnatilgan. Narxi nechi pul endi buni? Bemalollar telefon orqali kanalga kirib berib yuborishinglar. 5900. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqdda. Telefon raqamingiz? 97'lik 972 972 59 59 59 59 telefon qilib bog'lanasizlar. Xudo xolasa yo'lida qilib berishadi. Generalni beriladi aka.
Xo'p, do'stlar, ko'rib turibsizlar Andijon mashina bozoridan navbatdagi Spark'imizni, oq rangdagisi. Yili 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, nechinchi pasda bu? 2 mi? 2-chi pasda shohlari o'rnatilgan, balonlari mana. Xo'p, holati yaxshi. Mashina tomondagi rasga bor. Bunda kaltaga yo'qmi? Yo'q, ichiga o'tmagan. Strashni emas deyishyapti. Kondisionerlar ishlaydi-da. Oz ishlayapti. Gap yo'q. Akkumulyator yaxshi holatda. Gaz balon bor ekan. Gidravlika biz balonni ko'rsatdik. Xo'p, ichki holatlari mana. Lilolin polik, sidinalar chexol bar. O, kondisionerlar ishlayapti, do'stlar. Yurgani 190 ming yurgan. Yo'q. Xo'p. Orqasiga mana chiroyli qilib yozib qo'yibdi. Gaz balon bor. 65 talik. Zapaska bormi? Zapaskalar bor. Necha pul deyapsizlar buni? 6000 kami bor. Birinchi bozormi? Bermaganingiz qancha bo'ldi? 5400. 5400 qo'shilsa beriladi. Telefon raqamingiz? 97 070 0098. Generalni beriladi. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Ko'rsatib olib, ma'qul emas. Tezda zapaskaga balon bor, hamma yo'qi bor. Yo'q aka. Hozir oldim. Aka, necha pulga bo'ldi, baraka? 42 ga tushcha ekan. 42 ga. Yili necha? 11 aka. 11. Yo'q, hozir mashetdi hali. 2011-yil 42 ga 4200 ekan aka. Baraka bo'ldi hozir. ₺230 ming yurgan. 2012-yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, 2-pozitsiya Spark'imiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, balonlari yangi qo'yilibdi. Kraskalari qanaqa? Xonadonda kraskasi bor, o'ng tarafda. Bu kirilovda. Jindek. Strasni emas. Xo'p. Qancha yurdi bu aka? 128. 128 ming yurgan. Xo'p, koreyski katta motordan. Kondisionerlar ishlaydi-da? Ishlaydi. Balon. 15 balon. 15 balonlar qo'yilgan. Eshik holati lilolin polik. Chexollar taqilibdi. Yangi. Yurganini aytdik. Ichki holatlari. Gazlari bor 65 talaga. Generalni beriladi aka? Beriladi. Xolasi nomi yo'q general. Xolasi nomiga, xolasi general. Qayda saka? Yo'q, qaysi nimasida? Xo'p, 65 talik gazimiz. Narxi nech pul? 5200 deb. 5200 kami bor. Birinchi bozor-a? Ha, birinchi bozor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 47 ga bermadim. 4700 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Variantga? Yo'q, variant. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 93lik 781 44 77. Shu yerda bitadi, xudo xolasa dokumentlar, telefon qilib bog'lanasizlar. Dehqonchilik bu? Bo'ldi aka. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar Spark'imiz. Xo'p, 2-pozitsiyami bu? 1mi? 2-pozitsiya. Balonlari yangi. Xo'p, hozir bir kraskalarini so'raymiz. Kraskalari qanaqa? Asbijit bo'lgan. Ochib qo'ying aka motorni. Motor holatiga keladigan bo'lsak, akkumulyator yaxshimi hali?
Qancha yurdi? 595 ming. Koreyski katta motordan gazlari bor. Motor yaxshi mahir. Kondisioner ishlayaptimi? O'tira ol, ya, keyin. Xo'p, chexol, polik. Barlari bor, magnetofonlar. Yurganini aytdik. Xo'p, balonlar ko'rsatdik. Gaz balon bor. Chalonkalar o'rnatilgan. Stoplar almashibdi. Qimmatidan. Gap yo'q. Narxini nech bildiyapsiz aka? 5000 jicha kami bor. Birinchi bozormi bu yo bermaganingiz bo'ldimi? Generalni beriladi. O'z nomingizda. Telefon raqamingiz? 99050 0663. Bozoringizni bersan aka, variantga chiqmaydimi? 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark'imizni ko'rib turibsizlar do'stlar, stalnoy rangdagisi. Ravon emblemalar o'rnatilibdi, balonlari o'rta. Hozir bir pultlari bor ekan mashinaning. Baloni. Xo'p, avtomat korobka. Nechinchisi bu? 2-chi pozitsiya. Xo'p. Poliklari bor, chexol bor. Avtomat korobka, mayinta bo'lib 127 ming yurgan. Avtomatchi klassikasi bor. Oldida, qolgan joyi radno. Bo'ldi. Farani oldida ozgina klassikasi bor ekan. Strashniy emas ekan. Akkumulyator yangi. Motor koreyski katta motordan. Qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib bog'lanib gaplashasizlar. Xo'p, tay qismlarini hozir ko'rsatamiz. Zapaskalar turibdi, damtirat, balon kluch. Benzin ekan bu. Benzinda yurgan bu aka faqat? Ha, metan. Bo'ldi, olib tashlangan. Narxi nech pul? 5.5 deyapsiz, kami bor. 5.5 kami bor. Birinchi bozormi bermaganinglar bo'lmi? Birinchi. 5100ga berilmadi. Qo'shilsa beriladi. Bo'ldi, variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 97lik. 971. 24 05. Bo'ldi. Telefon qilishadi aka, bozoringiz bersin. Bugun ulgursam bugun chiqarib yuboraman. Уже 5-chi qismda. Namanganga boraman, Namangan keyin chiqaraman. Mustang us. Us. Bozoringiz bersin. Telefon qilasizlar, holat yaxshi, do'stlar.